Onamga she'r aytib qo'yay. Bog'i Eram onamning guliga yetolmaydi. Sochlarimni silagan qo'liga yetolmaydi. Agar dunyo boyliklarin boshimdan sochsalar ham otamni topgan 3 tursun puliga yetolmaydi. Agar dunyo shoirlari nomimga she'r yozsa ham onamni bir og'iz "Keldingmi, bolam?" degan tiliga yetolmaydi. Siz baxtim yo'liga nur sochgan onamsiz. Men uchun uyqusi qochgan onamsiz. Siz asli bosiq, sokin ayolsiz, lekin meni desa tog'dan ham oshgan ayolsiz. Dunyoda hech narsadan qo'rqmagan, biroq farzandlarining baxtsizligidan qo'rqqan ayolsiz. Biroq men baxtli, baxtiyor inson, chunki meni baxtli qilib tuqqan onamsiz. Sizni rozi qildimmikan, onam? Dunyolardan to'ydimmikan, onam?